Barcha barchaga assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni birinchi bor ko'rib turgan do'stlar. Sizlar bilan ustida Oybek. Xo'p, bu video ham qo'y junini oladigan apparatlarimiz haqida. Demak, qo'y junini oladigan do'stlarimiz bo'lsa, albatta bu videoda ko'rish kerak. Birinchi bor ko'rib turgan do'stlarimiz bo'lsa, qisqacha ma'lumot olib berib ketaman. Qo'y junini olish bu kichik biznes do'stlar, sizlarga tavsiya qilaman chunki ko'pchilik do'stlarimiz bilmagan bo'lsa, tushuntirib o'taman. Hozirda bizda shaharda bitta qo'y junini 15 ming 20 ming so'm olishyapti. Endi buni videoda ko'rib bo'lib, o'zlaring bir hisob-kitob qilib ko'rasizlar. Juda ham yaxshi biznes, hatto fermalar bo'lardi. Shular bilan kelishib olsangiz yo boshqa qo'yasiz, masalan, bitta bir xil odamlarda qo'yib, 100 ta, 50 ta, 200 ta, ashuna holatda bo'la, masalan, bitta misol keltiradigan bo'lsa, bu apparatimiz bilan siz qo'y junini biznesini boshlasangiz, ya'ni reklama berasiz. Bitta qo'shnimnikini olgandan keyin shu bilan ulas ikkinchi, uchinchi qo'shnim mana qo'yim junini olib beradi. Shunday bo'lib, nomeringiz tarqab, sizga tayyor biznes bo'ladi. Kuniga 50 yo'q degani 50 dollar sizga qoladigan vaziyatlar bo'ladi. Ya'ni biznes toza biznes qilsangiz bo'ladi. Halol kasblardan bittasi qo'y junini olasiz. Junini olib turib ham, junini to'plab turib ham sotsangiz juni ham pul do'stlar. Shuning uchun tavsiya qilinyapti, ilinyapti. Endi bu biznesni boshlash uchun bir sizlarga yaxshi apparat kerak bo'ladi. Bu apparat esa albatta usta Oybek mashinkasi do'stlar. Pishiqlik darajasi, garantiyasi juda ham pishiq tarzda ishlangan, ya'ni o'zimizni jaydari qo'ylarga moslashtirilgan bu apparat. Xotirjam ishni qilsa, garantiyasi bor, servisi bor. 1 yil garantiya, 1 yil servisi bor, do'stlar. Pul o'tkazmalari barcha usulda qabul qilinadi. Keyin yana bir narsa, pul yo'q deydigan bo'lsa, albatta bu apparat kreditga ham bor, 3 yillik kreditga berilyapti. Agar kreditga olmoqchi bo'lsalaring, pastda nomerlarimiz chiqadi. Shu nomerga telefon qilsalaring, sizlarga kredit qanday to'g'irlashdi, barcha ma'lumotlar berishadi. Agar bizni apparatimiz haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni nechta qo'y junini oladi, qanday qilinadi, nima qilinadi, bularni barchasini bizni Telegram kanalimiz bor, Mashinka Uz degan, o'sha yerga joylab qo'yganmiz. Albatta Telegram kanalimiz Mashinka Uzga kirib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, chunki do'stlar hatto yangiliklar tashlab boramiz, aksiyalar o'tkazib turamiz do'stlar, shular esdan chiqmasin. Ya'ni Telegram kanalimiz Mashinka Uzga kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Barchasi tushunarli. Agar murojaatlar bo'lsa, pastda nomerimizga telefon qilsangiz, sizlarga barcha ma'lumotlar beriladi. Demak, sizlar bilan Ustoybek bo'ldi. Qisqacha ma'lumotlar berdim, kichik biznes sizlar uchun ilindim, harakat qilim. Demak, tushungan bo'lsalar, tushunmagan joylarim bo'lsa, pastda nomeringizga telefon qilib barchasini tushuntirishadi.